Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 1. Today is Friday, November 1st, 2019. Now let's dive right into our lesson for today. Our lesson today is lesson 109. And the topic of today's lesson is a good idea. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number 1, idea. Idea. Number 2, a little. A little. Number 3, teaspoonful. Teaspoonful. Number 4, less or less than. Less than. Number 5, a few. A few. Number 6, pity. Pity. Number 7, instead. Instead. Number 8, advice. Advice. Hoş arkadaşlar, yukarıda yeni sözlerninki okulish ahvolini ko'rdik, hamda ma'nolari bilan tanishib chiqsak, qarang. Number 1, idea. Bu ideya, fikr degan gap. Okay, masalan darsimizningki temasi naq mushu so'z bilan ifodalangan a good idea, ya'ni bir yaxshi fikr degan gap. Okay? Number 2, a little. Bu azroq, kichikkina degan gap. Hargiz buni bir dona kichik deb tushunib qolmaylikmi? Little degani kichik deb bilgangan burun. Yana uni bir yoki bir dona deb, bir dona kichik deb tushunib qolmaylikmi? Unday emas. Bu azroq, kichikkina degan gap. Bo'libmi sanag'il bo'lmaydigan narsalarning miqdoriga ishlatiladigan bir so'z birikmasi. Mesela sanag'il bo'lmaydigan deganim waterni sanag'il bo'lmaydi, bu water, suv. A little water desak nima bo'ldi? Kichikkina suv yoki ozroq suv degan gap. Okay? Okay, number 3, teaspoonful. Da qarasangiz tea ni taniysiz, choy degan gap, spoon degan qo'shiq degan gap, full degan liq yoki liq to'lgan degan gap. Dasi buni biriktirib baqsaq ma'nosini topa olamdikmi? Albatta topa olamiz, qarang. Choy qo'shiqchilik, ya'ni bir choy qo'shiqi degan gap. Ya'ni bir choy qo'shiqi liq to'lgan degandek-ku. Engilizlarningki madaniyatida, Engiliz millatining madaniyatida qo'shiqlarni ayirib o'tadigan bir ish bor. Masalan, hamma narsaga ayrim-ayrim qo'shiq ishlatadi. Masalan, shakar qo'shiqi, choy qo'shiqi, u qo'shiq, bu qo'shiq deb-ku. Demakchi, mana teaspoon degan amaliyotda shu choy qo'shiqi degan gap maxsus shu ko'ribdagi chaynakka solganda ishlatiladigan qo'shiq bor. Maxsus choy qo'shiqi bu. Okay? Teaspoon degan naqsh. Teaspoonful degani shu choy qo'shiqchilik, bir choy qo'shiqi, ya'ni choy qo'shiqi g'illiq to'lgan degandek cho'stan ma'nosi. Okay? Number 4, less yoki less than. Less degan amaliyotda shu ozroq degan gap, savodashlar ko'proqni biladi. Masalan, ko'proqni bunday aytdik, more aytdik. Okay? More degan ko'proq edi. Buningki aksi nima bo'ldi? Degan shu less bo'ldi. Ozroq degan gap. Okay? More ko'proq, less ozroq. Masalan, ingliz tilida aningga qaraganda ko'proq degan bir ifodalash usuli bor. Masalan, more than deb al. More than bizna deb yoki less than bir nima deb. Okay? G'a qaraganda ko'proq yoki g'a qaraganda ozroq. Masalan, I have more than that deganni nima deb tushunsak bo'ladi? Menda bor aningdan ko'proq yoki aningga qaraganda ko'proq degan gap. Masalan, ma'lum bir narsani ko'rsatib turib, masalan, bir odam menda mushunchilik bor deb bir narsani ko'rsatgan bo'lsa, masalan, pulini deylik. Menda mushunchilik, menda xato dedim. Pul emas, sanag'il bo'lganini deylik, tushunishga oson bo'lish uchun. Masalan, menda 4 olm bor deb, 4 olmini ko'rsatgan bo'lsa, siz qo'pib, menda uningga qaraganda jiqroq bor deb demoqchi bo'lsangiz, I have more than that degan bo'lasiz. Majmulashga undaq tatbiq qilsangiz demoqchi. Okay? I have more than that. Menda aningga qaraganda ko'proq bor degandek-ku. Okay? Dasa more than ni g'a qaraganda jiqroq deb olsak, less than ni g'a qaraganda ozroq deb oldik ekanmiz. Shundaqmi? Okay? Number 5, a few. A few degan bir qancha degan gap.
konkret elib aytganda 2 yoki 3 degan ma'ni bildirdi. A few, okay? Men doskaga yozay, qarang. Ingliz tilidagi a few degan amaliyotda shu 2 yoki 3 degan gap, 2 or more degan gap. Masalan, Uyg'urchadan bog'o 2-3 ag'inam kaptika deb qo'yamiz qo'y. Inglizchada a few deb ishlatadi. Masalan, I have masalan a few friends came. A few of my friends came desak, mening bir qancha ag'inam kaptikan degan bo'lsangiz yoki mening 2-3 ag'inam kaptikan degan bo'lsangiz. Qisqasi a few ni 2-3 deb 2-3 2 yoki 3 yoki bir qancha deb olsangiz bo'ladi. Okay? A few bir qancha yoki 2-3. Number 6, pity. Pity degan afsus degan gap. Afsuslik ism so'zi bu. Masalan, afsuslanarlik ish degandek-ku ma'nosi bor. Masalan, inglizchada what a pity deb qo'ydi. Nima degan afsuslanarlik ish degandek-ku. Okay? Okay, number 7, instead. Instead degan munda narsaning o'rniga degan gap. Masalan, munda narsadan ko'ra munda degandek-ku. Canlıq misallar beray qarang. Masalan, men bir stakan qahva ichay desangiz masalan, I'd like a cup of coffee desangiz. Size I'd like a cup of coffee desangiz. Agar qarishtirib have to instead degan bo'lsa, nima deb tushunamiz bu gapni? I'd like a cup of coffee degan men bir stakan qahva ichkim bor yoki bir stakan qahva xohlayman degan gap bo'lgan bo'lsa, agar qarishtirib have to instead degan bo'lsa nima bo'ldi? Uning o'rniga ikkini iching'a degan bo'ldi. Ikkini iching'a degan bo'ldi. Ya'ni birning o'rniga ikkini iching'a demoqchi. Yoki instead degani shu ndamdan narsaning o'rniga ndamda degandek-ku ma'nosi bor. Okay? Masalan, siz kelamsiz, men boraymi? Bo'ldi, men boraychi desangiz, qarishtirib bo'ldi, siz kelganning o'rnida, uning o'rnida men boray degandek-ku undagi ishlatdi. Okay? Masalan, uni bir misol qilib beray, ya. Qarang, masalan, siz qo'pib let me come. Men kelay degan bo'lsangiz, qarishtirib qo'pib let me come instead degan bo'lsa, bo'ldi, men kelaychi degan bo'lsa, mishada. Siz kelganning o'rniga deb tushunsangiz bo'ldi. Okay, A bo'g'ichi let me come degan bo'lsa, B bo'g'ichi let me come instead degan bo'lsa, bo'ldi, siz kelganning o'rnida men kelaychi degandek-ku. Chiqilib mundamda narsaning o'rniga mundamda qilish degandek ma'nosi bor. Okay? Instead. Number 8, advice. Advice degan talab emas, talab deyman, nasihat degan gap. Nasihat, lekin taklif degan ma'nosi bor albatta. Okay? Taklif, nasihat degan ma'nosi bor, lekin maslahat degan ma'nosi bor albatta. Bugungi darsimizda qanday taklif degan ma'nosi bor. Okay? Hozir degandek taklif, maslahat, nasihat degan ma'nolari bor. Bugungi darsimizda qanday taklif degan ma'nosi bor buniki. Okay? Advice. Xo'sh, yangi so'zlar, mushu so'zlar savoldoshlar. Endi biz yangi so'zlarni o'tib qanday qilamiz? Dialog o'rganamiz albatta. Dialog o'rganishdan burun odatimiz bo'yicha nimani savolni tushunib o'tadigan bo'lgandik. Savol nima? Ya'ni biz dialogni o'rganib bo'lib javob berishga tegishli savol nima? What does Jane have with her coffee? dedi. Qarasangiz, Jane o'zining qahvasi bilan nima ichmoqchi yoki nima ichidi degan gapkan qo'yamiz. Buni nima deb tushunsak bo'ladi? What does Jane have? Menga have ni drink deb tushunsangiz bo'ladi-ku. Have no mayda ko'p ma'nolari bor. Gapning o'ramiga asosan shu muvofiq tushunsak bo'ladi degan pul qo'yadimiz. Undaqsa Jane nima ichidi dedi. Nima bilan nima ichidi? With her coffee. Qahvasi bilan, qahvasiga nima selib ichidi degan gapkanda bu. What does Jane have with her coffee? Okay? Jane qahvasiga nima selib ichidi degan gap. Undaqsa, shu gapni esimizda ching tutib turib qanda, endi dialog o'rganamiz. Qarsangiz, a good idea. Bir yaxshi fikr deydi. Ma ikki ayolninki ismini deb beray boshda. Birisi Charlotte. Charlotte. Yana birisining ismi Jane.
Jane. Okay? Hoş başlayalım. Ben English okuyusu başta. Shall I make some coffee, Jane? Yani bir kadına. Shall I make some coffee, Jane? Digante Charlotte. Jane nimler cevap verdi? That's a good idea, Charlotte. That's a good idea, Charlotte. Dedi. Anki Charlotte kopup, it's ready. It's ready. Deplup, do you want any milk? Do you want any milk? Dep sorganti Jane nimdep cevap verdi? Just a little, please. Just a little, please. Dedi ananki Charlotte kopup, what about some sugar? What about some sugar? Deplup, 2 teaspoonfuls? 2 teaspoonfuls? This is Jane in the job, Betty. No, less than that. No, less than that. Couple 1.5 teaspoonfuls, please. 1.5 teaspoonfuls, please. They do the that's enough for me. That's enough for me. Dedi. Anamkin 4-nji resim qarsanız Jane dedi. That was very nice. That was very nice. Dese Charlotte kopup, would you like some more? Would you like some more? This is Jane dedi. Yes, please. Yes, please. Tep bulup, anıkin 5-nji resim qarsanız, I'd like a cigarette too. I'd like a cigarette too. Tep bulup, may I have one? May I have one? This is Charlotte dedi. Of course. Of course. I think there are a few in that box. I think there are a few in that box. Dedi. This is Jane dedi. Aslında 6-nji resimde. I'm afraid it's empty. I'm afraid it's empty. This is Charlotte. What a pity. What a pity. Dedi anankin Jane kopup, it doesn't matter. It doesn't matter. Dedi anankin Charlotte nim dedi 7-nji resimde, have a biscuit instead. Have a biscuit instead. Develop, eat more and smoke less. Eat more and smoke less. This said Jane, that's very good advice. That's very good advice. Okay, okuluşu şundaq savabışlar, özünüz xalısınız qandaq, kendin yandırıp okup anlasanız boludu. Okay? Hoşunda olsa, ma'nosini tushunib baqaylik qarang. Bu darsning intayin muhim, ba'zi bak muhim narsalar bor bu darsda. Hargiz sal qarmaydi. Oddiyda qiladi, oddiyda tuyulgan bo'lishi mumkin, lekin sal qarmaydi. Okay? Xo'sh, Charlotte menda boshladi gapni. Shall I make some coffee, Jane? Bu jumla nima? Nima degan gap bu? Shall degan. Amaliyotda agar yodingizda bo'lsa,
degan bo'lishimiz mumkin. Agar demagan bo'lsak, kechiraman. Bugun deganimiz bo'lib qolsin. Okay? Qarang, do'stlar, nima yeng qurdim boshlay. Bu shall degan nima desangiz, amaliyotda will o'xshash narsa bu. Ya'ni oddiy kelgusi zamonninki fe'lining oldiga keltirgan bir oldi qo'shilg'ichi. Fe'lining oldi qo'shilg'ichi deb tushunsangiz bo'ladi. Shall ni will ga o'xshash narsa. Masalan, I will go degan men boraman degan gap qilman. Kelgusida demakchi u. Okay? Demakchi I will go ning o'rniga I shall go desak bo'ladi demakchi. Hozircha shunchalik tushunib turing. Bu birisi. Siz bilib olishingizlik muhim narsa. Yana birisi, masalan, inglizchada shall I deb deb so'raydigan bir gap bor. Mesela bir cümle şekli var. Bu nima desangiz, qarshi tarafninki jazmlashtirishini kutib so'raydigan bir gap. Masalan, bunda qilaymi deb. Ruxsatni elish emas maqsad. Balki men hozir bunda qilmoqchi bo'lamdi, bo'lmamdi deb ruxsatni elish emas, balki qarshi tarafninki ha ma'qul deyishini kutib bunda bir ko'ngliga yarasha deb qo'yilgan gap. Masalan, shall I make coffee degani qanday? Men qahva yasaymi degan gap bu. Demak, shu jumlani bunda tushunsangiz, shall I make some coffee deganni nima deb tushunamiz? Azroq qahva yasaymi yoki azroq qahva damlaymi deb tushunsak bo'ldi. Bu qarshi tarafninki aslida masalan azroq qahva ishkisi borligini bilib turib, demak, ko'ngillikni topgandaklar azroq qahva yasaymi deb bunday qilsa, siz ha desangiz yasaymi, ha demasangiz yasmaymi emas, balki bunday bir deb qo'yish maqsadida ishlatilgan bir jumla shakli bu. Okay? Da'sa azroq qahva keltiraymi, albatta qarshi taraf qanday ha deydi, aniq. Ha deydiganligi aniq. Demak, bunday bir ko'ngilga yarasha bir deb qo'yilgan gap. Okay? Shall I make some coffee? Azroq qahva keltiraymi yoki azroq qahva damlaymi? Albatta, nazar degandek, bu hargizmi qarshi tarafning ruxsatini olish uchun so'ragan gap emas. Chunki balki bunday bir rasmiyat uchun deb qo'ygan gap. Mayli siz ha'dan, mayli yoqdan yasayverma, lekin deb qo'yishaman. Azroq qahva keltiraymi degandek-chu. Mana bir jonliq tushunsangiz bo'ldimi? Shall. Okay? Xo'sh, men ketib qoldim, kelib qarang. Diyalogning beşimi shunda boshlanibdi. Charlotte nima deb so'ragan bo'ldi Jane'dan? Azroq qahva yasaymi yoki make some coffee deganni Uyg'urcha jonli qilib, azroq qahva damlaymi deb asab bo'ldi. Okay? Jane nima deb javob berdi? That's a good idea, Charlotte. Bu bir yaxshi fikr bo'ldi, Charlotte deydi. Okay? Xo'sh. Birinchi rasm oxirlashdi. Charlotte degan xonim eshikda turib, o'tirgan Jane'dan so'radi, masalan, mehmonxonasida. Masalan, uyning egasi Charlotte o'xshaydi. Jane degan mehmon o'xshaydi. Okay, Jane mehmon bo'lib kelibda mehmonxonada o'tirganda, u nimada sofada. Uyning egasi bo'lgan Charlotte nima deb so'radi? Azroq qahva keltiraymi yoki azroq qahva damlaymi Jane deb so'radi deb tushunsangiz, Jane nima deb javob berdi? That's a good idea, Charlotte. Bu bir yaxshi gap bo'ldi, yaxshi fikr bo'ldi, Charlotte deb ana tasdiqlagan. Okay? Xo'sh, ikkinchi rasmda qarang. Qahvani damlab kelib bo'lgandek turdi qarang. Charlotte nima dedi? It's ready dedi. Bu tayyor bo'ldi dedi. Okay? Bu tayyor degan gap bu. U bo'lsa tayyor. Nima? Shu coffee. Deb bo'lib nima deb so'radi? Do you want any milk? Alamsiz azroq sut dedi u. Azroq sut alamsiz dedi u. Okay? Jane nima deb javob berdi? Just a little please dedi. Just degani faqatla degan gap. A little degan men deb bo'ldim. Sanig'il bo'lmaydigan narsalarning miqdoriga azroq kichikgina degan ma'noni oltida dedim bu. Ha. Bo'lsa faqat kichikgina qanamsa please. Okay? Azroq qilib nimada takalluf ma'nosida yug'urvasak bo'ldi u gapning mazmuniga. Okay? Ya'ni azroq versingiz o'tga deydi. Faqat kichikgina versingiz o'tgan dedi deylik. Uchinchi rasmda Charlotte nima deydi? What about some sugar? What about the bilisiz? Bundan nas chu degan gap. Okay? Bundan nima chu demakchi? Some sugar. Azroq
Shikachu degan gapni. What about some sugar? Okay, deb bo'lib 2 teaspoonfuls 2 choy qoshiqi 2 choy qoshiqchilik salaymi deydi. Okay? 2 choy qoshiqchilik salaymi deb so'radi. So'raganda Jane nima deb javob bergan bo'ldi? No, less than that. Yo'q. Uningga qaraganda azroq deydi. Yani uningdan azroq. Yani 2 choy qoshiqidan azroq demakchi bu. Okay? 2 choy qoshiqchilik miqdoridan azroq demakchi. Less than that. Men abiyam less than ni bundan narsaga qaraganda azroq deb tushungandim bu. Ha. Nimaga qaraganda azroq dedi? That. Yani anınğa, yani şu iki çay qo'shiqchilikka qaraganda demakchi. Okay? Yani Charlotte azroq shikachu deb bo'lib ikki choy qo'shiqchilik salaymi deganiga nisbatan Jane nima deb javob bergan bo'ldi? Ya, bundan azroq deb javob bergan bo'ldi deb tushunsangiz bo'ldi. Less than that. Ya, bundan azroq, okay? 1.5 teaspoonfuls please. Miyada inna qilqi miqdorini askartib qo'yapti. 1.5 deb. Yani 1.5 choy qo'shiqchilik deydi. Please deganlar shu takalluf ma'nosida Uyg'urlarsak gapning ichiga. 1.5 qo'shiq bersangiz o'tgan deb azoq bo'ldi. Okay? Yani ikki qo'shiq salji qo'yib ketdi. Undan sal azroq demakchi bu. Okay? That's enough for me. U bo'lsa yetarlik men uchun. Yani o'sha 1.5 qo'shiq yetarlik men uchun demakchi. Okay, hozir o'ylashingiz mumkin, ma'lum siz Engiliz millati bu qo'shiqlarni nima qilib ayiruvdi, hamma narsa o'xshamagan qo'shiq ishlatdi degandingiz, bu shikaga choy qo'shiqini ishlatdi deb manda desangiz, qanday bu savolning javobi nima? Balkim shu shikaga shu choy qo'shiqini ishlatib qolgandimi edi. Okay? Istal deb tushunsangiz bo'ldi. Shikaga choy qo'shiqini ishlatib qolibdi, amsa yodida yo'q deb tushunsangiz bo'ldi. Unda zig'irlab o'tirishning hojati yo'q. Lekin bir narsa rost, qo'shiqlarning har xil, har yangi ayirib etilganligi aniq. Okay? Mushuni esingizda tutaylik. Xo'sh, Jane dedi, undan azroq, ya'ni 1.5 qo'shiq bo'lsa bo'ldi deb bo'lib, ashimanga yetarli degan bo'ldi-ku. 4-rasmda nima deymiz, qarang. That was very nice. Menga that was very nice. Nimishqa that is very nice demaydi. Bu ichib bo'lgandan keyin gapganda ichib bo'lgandan keyin that was very nice deb bo'ladi. Qahvani deydi. Hozir ichib bo'lgan qahvani o'tgan zaman jumla shaklida ifodalaydi. Bak yaxshi bo'ldi deb. Okay? That was very nice. Okay? Ya'ni ichib bo'lgandan keyin maqtavat qilgan qahvani. Charlotte nima dedi bu gapni anglab? Would you like some more? Would you like bizimizma degan bundan narsani xohlamsiz degan gapni bilasiz. Some more degan yana azroq degan gap qo'y. More degan ko'proq, some degan shu azroq degan gap shu ko'proq azroq degan shu amaliyotda yana azroq deb bunda asl bo'ldi. Okay? Yana azroq ichib qo'yamsiz, xohlamsiz deb tushunsangiz, bu gapga Jane nima deb javob berdi? Yes, please. Qani amsa deb davdi. Deb bo'lib, 5-rasmda Jane andinda deyotgan. I'd like a cigarette too. I'd like ni bilasiz. Bundan narsani xohlayman. Degan gap bu. Would like degan bundan narsani xohlash degan gap. I'd like a cigarette too deganni, jumlaning kayniga to ni mu deb olsangiz, bir tal tamakini mu xohlaydim degan gap ku. Okay? Xo'shindan qahvani ichib bo'ldi. Hamda qanda tamakiga nima ko'ngil bor ekan qarang. I'd like a cigarette. Bir dona tamakini mu xohlaydim deydi. Deb bo'lib, may I have one? Degan gap may I have one degan. Agar esingizda bo'lsa, biz bir darsda so'zlagandik buni. May I deb boshlasa gapni. Bunda qisam bo'lamdi deb qarshi tarafning ruxsatini olgan bo'ldi. Buni eng beshidagi shall I bilan aralashtirib olmaydi. Shall I degan dedim-ku menda to'ng'iga yarasha deb qo'yish. Bunda qilaymi yoki qahva keltiraymi debchi. Qarshi tarafning ruxsatini olishni maqsad qilgan emas degandim-ku. Bunda deb qo'ygan edi. Bunda qilaymi deb shall I degan. Endi may I deschi bu rasmiy qarshi tarafning ruxsatini olishni maqsad qilib so'ragan gap bo'ldi. Yine birini alsam bo'lamdi deydi, birini chaksam bo'lamdi demoqchiman.
have a cigarette degan have nima? Shu tamaki chekish degan ma'nosi bor. Okay, jonliq tushunimiz degandim o have ni. Ha. Undan may I have one degan nima ekan? Birini chaksam bo'ladimi deb. Takalluf bilan so'rayapti. May I deganning ma'nosi shu endi. Takalluf bilan qarshi tarafdan ruxsat so'rash degan gap ma'lum bo'lishdi. Okay? May I have one? Birini chaksam bo'ladimi deb so'raganda Charlotte nima deb javob berdi? Albatta uyigisdan so'rash kerak bu. Apla o'zi eliplanma qilib ketmay, ha. Charlotte uyigisdan nima deb javob berdi bu gapga? Of course, albatta dedi. I think there are a few in that box. I think degan meningcha degan gap bilasiz. There are a few degani bir qanchasi in that box. A korobkaning ichida deydi. Meningcha a korobkaning ichida bir qanchasi bor deydi. A few degan nima degandim? Bir qancha, ya'ni 2-3 degan ma'nosi bor degandim-ku. Okay? Xo'sh, bu gapni anglab Jane nima dedi? I'm afraid it's empty. Qarangma, rasmga qarasangiz korobkani ichib bo'lib bunda debdi. I'm afraid it's empty. Men ansirayman uning quruq bo'lishidan dedi. Ya'ni, hay bu quruqmikin, quruqdek turadi jumo deb asaq bo'ldi jonliq tilda. I'm afraid degani shu bunda bo'lishidan ansirayman degan gap uni jonliq tilda bunda miki deb asaq bo'ldi. Okay? Undan so'ng hay quruqmikin deydi. Yoki quruqdek turadi jumo deydi. Okay? This is Charlotte nima dedi? What a pity. Ajab afsuslanarli ish bo'ldi yoki nima degan afsuslanarli ish degan. Jane bu gapni anglab nima dedi? It doesn't matter. Hech qisi yo'q degan gap bor. It doesn't matter degan. Bir ishlarga masalan shunaqa demoqchi bo'lsangiz, hech qisi yo'q, chatoq yo'q, hech nima bo'lmaydi demoqchi bo'lsangiz, it doesn't matter desangiz bo'ladi. Okay? Hech qisi yo'q ma'nosi. Bu gapni anglab Charlotte nima dedi? Have a biscuit instead. Have nima deb tushunamiz endi? Yesh deb tushunamiz. A biscuit bir pranik. Instead uning o'rniga, ya'ni tamakining o'rniga demakchi. Ha. Abi misol bergandim, bu so'zlarni tushundigan. Undan so'ng uning o'rniga bir pranik yang deydi. Deb bo'lib eat more and smoke less. Eat more, yangiqroq and smoke less. Chicken azroq deydi. Ya'ni chiqroq yeb, azroq chicken degan gap bu. Eat more and smoke less degan. Okay? Desa Jane nima dedi bu gapga? That's very good advice dedi. Bu bir nihoyat yaxshi taklif bo'ldi. Okay? Yoki nasihat bo'ldi. Yoki maslahat bo'ldi deb tushunsangiz bo'ldi. Mishada jonliq qilib qadaq taklif bo'lsa xato emas. Okay? Advice. Xo'sh, undan so'ng bir narsaga diqqat qildingiz. Bu jumlani hargizmi that's a very good advice demadi. Bu basmadik xatolikmi yo nimadi? Basmadik xatolik emas. Bu balki mundaq bir ish. Advice degan ba'u sanig'ili bo'lmaydigan ismjimi? Ya'ni taklif degan ma'nosi bor. Ingliz tilida masalan Uyg'ur tilida davrimizda bir taklif, ikki taklif, uch taklif deb. Inglizchada bir taklif, one advice, two advices deb bunda demaydi. Balki one piece of advice, two pieces of advice deb bunda deydi. Demakchi o'g'lim advice-ni miqdor so'zini ifodalaymiz. A piece of advice, two pieces of advice. Masalan, sizga ikki taklifim bor, sizga mening ikki taklifim bor degan gapni inglizchada I have two pieces of advice for you deydi. Hargizmi I have two advices for you demaydi. Jumla qisqasi advice sanig'il bo'lmaydigan isim. Okay? Shuning uchun menda kamligining sababi shu. That's very good advice. Hargizmi that's a very good advice emas. Jumla. Okay? Xo'sh, dialogninki o'qilish ahvolida ma'nosini tushundik. Bo'lsa xohlasangiz qanday qayta yandirib ko'rsangiz texmo foydasi bor. Albatta ko'chirib yozib, yodlab, o'nlik o'qib, jiq mashq qilsangiz qanday texmo foydali. Xo'sh, unday bo'lsa, el savolga javob beraylik, mashqqa o'tib ketishdan burun. Nima deydi savol? Ups, kamlikda ham yangi. Bu savol nima deydi? Qarang, what does Jane have with her coffee? Jane nimasiga qahvasini nima bilan ichdi degan gap ku. Okay? Qahvasini nima bilan ichdi? Jane qahvasini nima bilan ichdi? Yodingizda bor. Qahvasini qarang, miyada bor. Do you want any milk? Deganda, yes, just a little dedi. What about some sugar? Deganda,
Masalan, 1.5 teaspoonfuls please dedi. Demakchi, azroq sut qo'yibdi, anamkan 1,5 qo'shiq shakar qo'yibdi. Undan so'ng masalga nima deb javob bersak bo'ladi? She has deb olamiz-ku. What does Jane have with her coffee deganga? She has a little milk and 1.5 teaspoonfuls of sugar. Desak to'g'ri bo'ladimi? Bunday qarang. She has a little milk and 1.5 teaspoonfuls of sugar with her coffee. Desak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Ya'ni ma'nosi u azroq sut bilan 1,5 choy qo'shiqchilik yoki 1,5 choy qo'shiqi miqdoridagi nimani shakar bilan ichidi qahvasini degan gap bu. Ya'ni u qahvasini azroq sut va 1,5 qo'shiq 1,5 choy qo'shiqi miqdoridagi nim bilan ichidi shakar bilan ichidi deb basaq bo'ldi. Okay? She has a little milk and 1.5 teaspoonfuls of sugar with her coffee. degan mushu gapim. Bo'lsa dialogni to'xtatib qo'yib, shuni ko'chirib yezib, o'zingiz qayta tahlil qilib, tatbiqlab o'rganib olsangiz texi yaxshi. Okay? Dialog mushakchi bo'lsa hamsa o'zingizga o'qish va qayta tarjima qilib yodlash hatto. Bu ishlar o'zingiz qolib qoldi. Undan biz lesson 110 ya'ni 110 darsniki mashqlarni ko'rib boqaylik qarang. How do they compare? Buni xuddi 108 darsga o'xshash o'zaro selishtiradigan bir dars ekan. Ya'ni qanday farqlandi degandim men. Okay? Qarang, I bunday edi. Have you got any chocolate? Bir bala yana bir baladan so'rayapti. Have you got any chocolate? Bu have you got degan amaliyotda do you have degandakli bir gap. Ya'ni senda bormi degan gap bu. Any chocolate degan nima? Azroq shokolad deydi. Ya'ni senda azroq shokolad bormi desa, birisi qo'pib, yana birisi qo'pib, I haven't got much deydi. Menda jiq yo'q degan gap. I haven't got degan amaliyot shu don't have degan gap endi. I don't have much degan gap. Okay? I haven't got much, I don't have much. Ma'nosi o'xshash. Undan so'ng bu savolni deb tushungan bo'ldik oxirgi hisobda. Senda azroq shokolad bormi deb so'rasa, men jiq yo'q deb javob beribdi-ku. Much. Jayda qarang, Jayda. I got more than you have. Yoki I have more than you have. Ya'ni menda bor jiqroq senda borga qaraganda degan gapmi? I have yoki I've got o'xshash bo'lardi ma'nosi. Menda bor degan gap. More than you have. Menda bor jiqroq senda borga qaraganda degan gap. Okay? Ya'ni menda senda borga qaraganda jiqroq bor demakchi. Okay? Xo'shundan so'ng much deganni ko'p deb tushundik yoki tushunsangiz bo'ladi. Bu ko'p qaysi ko'p? Sanig'il bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan ko'pmi? Sanig'il bo'ladigan narsalarga ishlatilgan ko'pni bilasiz. Many yoki a lot edi. Sanig'il bo'ladigan narsalarga ishlatilgan ko'p many yoki a lot. Okay? Much degan nima? Sanig'il bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan ko'p. Masalan, much money degan ko'p pul degan gap. Hargiz many money deymiz. Many degan qanday sanig'il bo'ladigan narsalarga ishlatilgan ko'p. Much degan sanig'il bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan ko'p. Bundan so'ng shokolad degan qanday amaliyotda sanig'il bo'lmaydigan ism bu. Masalan, albatta Uyg'urchada bir shokolad, ikki shokolad deb olamiz. Ma'lum sanig'il bo'ldi-ku deb bunda deyishingiz mumkin. Uyg'urchada sanig'il bo'ladi deymiz, lekin inglizchada uni bir chocolate, one chocolate, two chocolates demaydi, balki a bar of chocolate, ya'ni one bar of chocolate yoki two bars of chocolate deb miqdor so'zi bilan ifodalaydi. Uzun gapning qisqasi shokolad sanig'il bo'lmaydigan ism, shunga much ishlatganning sababi shu. Agar bu books, ya'ni kitoblar degandek sanig'il bo'ladigan ism bo'lgan bo'lsa, much deb ishlatilgan bo'ladi, many deb ishlatgan bo'ladi demoqchiman. Tushundingizmi? Okay. Qanday mayli qanday bo'lishidan qat'iy nazar much degan ko'p bo'ldi.
more than degani g'a qaraganda ko'proq bo'ldi. Most degani nima? K'dagi qarang. I've got the most. Menda eng ko'pi bor deydi. That's I, J, K'larni uchun qator selishtirib baxsaq ham bir qatim. I'da nima deydi? Abala yemir baldin. Have you got any chocolate? Yoki do you have any chocolate deb so'rasa, u bola nima deb javob bergan bo'ldi? I haven't got much. Yoki I don't have much degan bo'lsa, masalan, shun baxsaq ma'nosini, senda azroq shokolad bormi deb so'rasa, biz yemir qo'pib, menda jiq yo'q degan bo'lsa, J degan rasmda I've got more than you have. Ya'ni menda senda bordikidan jiqroq bor degan to'g'ri. More than. K dechu I've got the most. Menda eng jiqi bor deydi. Demakchi ko'p jiqni much deydi ekanmiz. Jiqroqni more deydi ekanmiz. Eng jiqni most deydi ekanmiz. Bundan so'ng yerda bir gap chiqdi. Siz rasmiy qoida sifatida yozib chiqdingizlik bir gap chiqdi. Sanig'i bo'lmaydigan simlarga ishlatilgan ko'p, ya'ni much niki asl shakli, asli much o'zi shu ko'p. Buningki selishtirma shakli, ya'ni ko'proq deganda qanday deydi ekanmiz? More deydi ekanmiz. Eng ko'p degani shu most deymiz. Okay? Amaliyotda sanig'i bo'ldiganlarga o'xshash. Many degan sanig'i bo'ldigan ko'p, masalan many books, nurg'un kitoblar yoki ko'p kitoblar degan gap bor. Undan so'ng many'ninki selishtirma darajasi bo'ldi, xuddi much'ning selishtirma darajasi more bo'lganga o'xshash, many'ning selishtirma darajasi more bo'ladi. Eng yuqori darajasi qanday? Most bo'ladi, eng ko'p. Okay? Demakchi mayli sanig'i bo'ldigan simlar bo'lsin, mayli sanig'i bo'lmaydigan simlar bo'lsin, o'zlarininki, ya'ni sanig'i bo'ldigan va sanig'i bo'lmaydigan simlarninki asl shakli shu nim bo'lsa shu, masalan, sanig'i bo'lmaydiganninki asl shakli much, sanig'i bo'ldiganning asl shakli many. Bularning selishtirmasida eng yuqori darajasi o'xshash demoqchi men. Much'ninki selishtirma darajasi more, many'ning selishtirma darajasi more, much'ning eng yuqori darajasi most, many'ning eng yuqori darajasi most. Mushuni esimizda tutib turib, qog'inni ko'rib baqaylik qarang, ha? L ni ko'raylik. Have you got any chocolate? Yana bir bola so'rayapti Abaldan. Senda azroq shokolad bormi deb. Buning deb javob berdi, I've got very little. Menda bak oz bor dedi. Abiyam I've got much. I haven't got much degandi. Menda jiq yo'q dedi. Hamda I've got very little dedi. Menda bak oz bor dedi. Degandi and o'pib nima dedi? And degan rasmda I've got less than you have. Masalan, menda senda bordikidan ozroq bor dedi. Less degan ozroq to'g'ri. More degan ko'proq dedi. And degan rasmda shu I've got the least. Least degan eng oz degan gap. Undan so'ng little degan ozroq ekan. Less degan undan ozroq, undan ozroq. Least degan eng oz bo'ldimi? Okay? Undan so'ng menda yana bir gap chiqdi. Qarang, much ninki selishtirmasi more, eng yuqorisi most. Hozir men many'ni tekki tushirib turaylik, many kammidoq. Men bu ham shu bir yo'lli bir xil so'zni deydigan maqsadda so'zlagandim. Hozircha bir chatga qo'yib turaylik. Men little'ni deylik hozir, ha. Little degan men nima degandim bu ham? Sanig'i bo'lmaydigan simlarga ishlatilgan azroq, ya'ni kichikkina degan ma'nosi bor degandim little'ni. Okay? Bundan so'ng buningki selishtirmasi nima bo'ladi? Less. Little'dan azroq demakchi. Bundan so'ng buning eng yuqori darajasi nima bo'ladi? Ya'ni eng oz degani least bo'ladi. Bundan so'ng much'ning selishtirmasi more, eng yuqori darajasi most, little'ning selishtirmasi less, eng yuqori darajasi least bo'ldi. Little oz, less azroq, least eng oz. Okay? Xo'sh, undan so'ng men yuqorida biz much bilan little'ninki selishtirmalarini o'rgandik. Much'ninki more, most, little'ninki less, least. Malan esingizda tutib turib, endi tuvandiklarni ko'rib baqaylik qarang. Engiliz degan shundaq sadaqqa odamni qaymoqtirdi darslarda bo'libmi? Lekin jiq mashq qilaversin uslub kitiz bu narsalarga. Men ingliz tilini dastlab o'rganganda men qaymoqatdim. Vaz kechmay davom o'rganganimda hozir bu narsalar to'lim oddiy tuyuladi bu narsalar. Okay, degan rasmni qaraylik qarang. Have you made any mistakes? Qarang.
Bu hozirgi tutgan zamondagi bir savol jumla. Have you made? Sizda o'tkazdingizmi degan gap. Any mistakes? Xatoliklarni, ya'ni xatoliklarni o'tkazdingizmi? Ya'ni azroq bo'lsinmi xatolik o'tkazdingizmi deydi. Imtihonning gapimi? deb so'rasa birisi, o'g'illar qizlardan so'radi deydi. O'g'illar qizlardan so'rasa, qizlar nima deb javob berdi bu gapga? I haven't made many. Men ko'p sodir qilmadim deydi. Ya'ni siz ko'p xatoliklarni sodir qildingizmi deganiga yoki siz azroq bo'lsinmi xatolik sodir qildingizmi deb so'ragan savoliga nima deb javob bergan bo'ldi qizlar? I haven't made many. Men jiq sodir qilmadim deydi. Ya'ni many degan men degan sanag'ili bo'ladigan ismlarga ishlatilgan ko'p. Okay? Masalan, mistake ni sanag'ili bo'ldi. One mistake, two mistakes, three mistakes deb. Okay, shu many deb ishlatganning sababi shu. Bo'lmasa much deb ishlatgan bo'ladi. Xo'sh, uzun gapning qisqasi I haven't made many degan men ko'p sodir qilmadim degan gap. P degan rasmni chiqaring. I've made more than you have. O'g'illar deydi, men siz sodir qilganga qaraganda jiqroq sodir qildim deydi. Undan so'ng more degan amaliyot nima? Shu many'ning selishtirmasi bor. Men ham ko'rsatib qo'ygandim doskada amaliyotda. Desa Q qo'pib I've made the most. Men eng jiqini sodir qildim deb uchinchi bir simalarni yana keldi. Demakchi, qizlar jiq sodir qilmabdi. Ya'ni meniki jiq degan so'z qarang. Men o'g'illar qo'pib P degan rasmda. Bu qizlarga qaraganda jiqroqni sodir qilibdi. Q degan rasmda yana bir o'g'illar kelib, men eng jiqni sodir qildim deydi. Okay? Ya'ni many, more, most. Xudo bay men do'stga ko'rsatgandek, qarang. Endi qaytirib chiqsa qilqa tigi tiqayotgan nabiyam. Many, more, most degan mushu demakchi. Okay? Xo'sh. RST 3 nimani ko'raylik? 3 rasmni ko'raylik. R da qarang. Have you made any mistakes? Dedi. Siz bir xatolik yoki azroq bo'lsin xatolik sodir qildingizmi deb so'raganda, yana bir qo'pib I've made very few dedi. Men nayda az sodir qildim dedi. As qo'pib I've made fewer than you have. Okay, few degan nabiyam nenda bugetgandan bir qancha, ya'ni 2-3 deb bugetgandim. Undasa yana bir ma'nosi nima? Few'ningki az degan ma'nosi bor. Az degan ma'nosi bor. Bir qancha degandan boshqa yana az degan ma'nosi bor. Undasa az degan ma'nosini nima qilib turib, asos qilib turib tushunaylik majmunni qarang. I've made very few degan men night az sodir qildim deydi. Maqob asda I've made fewer than you have. Men siz sodir qilgandan azroq sodir qildim deydi. Undasa few'ningki selishtirma darajasi fewer bo'ldi deydi. Few degani az desak, fewer degan aning qaraganda azroq desak, men keydim deydi. I've made the fewest. Men eng azini sodir qildim deydi. Undasa bundan bunday gap chiqdi. Few degani az deb tushunsak, fewer deganni ashunga selishtirmasi yana azroq deb tushunsak, fewest degandan keyin eng az bo'ldi. Mala odamni sal qaymoq turdi savodashlar, lekin hech qisi yo'q. Buni shu tushunsangiz qayta anglasangiz bo'ldimizmi videoning yaxshi yeri? Masalan, men charchamayman chunki bu ovozga elib qo'ygan bir film qayta 80 million qatam qo'ysangizni charchamaydi so'zlar biraverma. Chunki bu video shundaq-ku. Shuni tartinmay qayta anglasangiz bo'ldi keyinga yandirib. Yoki bo'lmasa jiqib mashq ishlash jarayonida o'rganib ketasiz. Okay? Qisqasi xulosalasam qarang, yuqorqi gaplarni xulosalasam qarang. Bunda tursin, boshqa narsalarga diqqatingiz chekilib ketmasin. Okay. Sanag'ilib bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan ko'pni much deymiz. Uningki selishtirma darajasi more bo'ldi. Uning eng yuqori darajasi most bo'ldi. Ama sanag'ilib bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan oz nima deymiz? Little deymiz. Uning selishtirmasi less. Uning eng yuqori darajasi least bo'ldi. Ham sanag'ilib bo'ladigan ahvolda cho'qaram.
sanıqıl bolduğan narsalarga ishlatilgan ko'pni many desak, uning selishtirmasi more bo'ldi, eng yuqorisi most bo'ldi. Xuddi men avval degandek, mayli sanıqıl bolduğan bo'lsin, sanıqıl bo'lmaydigan bo'lsin, ko'pninki garchi ko'p degan so'z o'zi o'xshamagan bilan, va selishtirmasi bilan eng yuqori darajasining o'xshashligini bilyapsiz, deb bo'lgan bu gapni. Endi eng oxirida sanıqıl bo'ladigan narsalarga ishlatilgan azchu. Okay, azne few desak, azraqni deydiganimiz fewer deydiganimiz. Eng azınço fewest, yine selishtirmasi fewer, eng yuqori darajasi fewest bo'ldi. Agar shu topda videoni mishari to'xtatib qo'yib, mushularni yozib olsangizmi, tushunib ketdingiz degan gap. Okay? Much, more, most, little, less, least, many, more, most, few, fewer, fewest. Ingliz tili mushu bir necha nimalardan tuzilgan bo'ldi bo'libmi selishtirma darajasi deb aytilgan chog'da narsalarning miqdori ishlatilgan selishtirma darajasiningki ahvoli shunday bo'ldi. Okay, endi ma u v w degan uch rasmni ko'rib boqaylik. Qarang. You must see my new car. Sen mening yangi mashinamni ko'rib beqishing kerak dedi. It's good, it's very good dedi. Unayt yaxshi dedi. Video, this one is better. Bu yaxshiroq degan gap. Ma'usi, ya'ni ma'u birisi yaxshiroq degan gap. W, this one is the best I've ever seen. Bu men ko'rib boqqan eng yaxshisi dedi. Undan so'ng yuqorida biz much, more, most dedik, many, more, most dedik, little, less, least dedik, few, fewer, fewest dedik. Endi bu bular nimalar endi bu good, better, best deganlar desangiz, ingliz tilida mushu sifatlarninki asli darajasi, selishtirma darajasi va eng yuqori darajasi degan narsalar bor. Muayyan bir qoidaga ega emas. Bu har xil har yangi qoidalar bilan ma'noda bu sifatlar. Masalan, qarang, hozir deganda good degan yaxshimi? Ammo buning selishtirmasi nima bo'ladi? Better bo'ladi. Qarang. Eng yuqori darajasi best bo'ladi. Demak, o'g'lim hargizmi goodning kayniga er qo'shadigan qoidaga tushmaydi. Okay? Yana bir qancha xil sifatlarninki asli selishtirmasi va eng yuqori darajalarninki yana bir qancha xil turlanishi va uni oldimizda ketib o'tib bugunimiz hozircha okay, yaxshi degan so'zningki 3 darajasi shunday ekan deb bilib tursangiz bo'ldi. Good asli darajasi, ma'nosi yaxshi degan gap, better degan shu yaxshining selishtirma darajasi, ya'ni yaxshiroq degan gap. Better degan. Best shu goodning eng yuqori darajasi, eng yaxshisi degan gap. Okay? Undan so'ng shu gap bo'yicha ma'no tushunsak, qarang. You'dan indaydi. You must see my new car. Sen mening yangi mashinamni ko'rishing kerak deydi. Deb bo'lib, it's very good. Unayt yaxshi deydi. Desa we qo'pib, this one is better deydi. Ma birisi texmi yaxshiroq deydi. Okay? Go'lga qaraganda yaxshiroq demakchi-ku. Ya'ni ma we degan rasmdagi ma mashina you deki qaraganda yaxshiroq demakchi-ku. Desa ma W ningisi uningdan o'chga qarang. This one is the best I've ever seen. Ma birisi bo'lsa, men ko'rib boqqan eng no'tisi, ya'ni eng yaxshisi deydi. Undan so'ng good degan yaxshi, better degan yaxshiroq, best degan eng yaxshisi bo'ldimi? Okay? Eng oxirida X, Y, Z degan ma uch rasmni ko'rib o'taylik, qarang. Yana birisi deydi, you mustn't go to that restaurant. Sen ha restoranga bormasliging kerak deydi. You mustn't go. Bormasliging kerak. It's very bad. Back nachar deydi. Desa, why qo'pib, this one is worse. Ma birisi texmi nachar, ya'ni nacharroq deydi. Bad ga qaraganda yaxshi, nacharroq. Ya'ni bad degan nachar bu. Ma worse degan anunda nacharroq demakchi. Desa ma Z qo'pib, this one is the worst I've ever seen. Ma birisi, ya'ni ma restoran demakchi. Men ko'rgan eng nachari deydi. Ya'ni bad, nachar, worse, texmi nachar, worst, eng nachar. Mana yozaya, xuddi good ningki better, best degan ikki darajasini ko'rganga o'xshash, ma bad ningkini ko'rib oling. Bad degan nachar dedik qo'yanda asl. Texmi nachar nima deyotganmiz?
worse der ekanmiz. Eng nachar degani worst der ekanmiz. Okay? Demek ki maşki sübət hem de good bolsun, meli bad bolsun. Haliq qaydaga bakib ketmaydigan sübətlər. Haliq sübətlərin asl dərəcəsinin keyingi ER qoşuluş orqali selishtirma dərəcəsi yasaldı. ESD qoşuluş orqali eng yuqori dərəcəsi yasaldı degandik qo'ya. U qaydaga tushib ketmaydigan ikki sübət hisoblanadi. Maşkisi. Okay? Qisqasi bugungi darsimizningki og'zaki mashig'i qanda Muşa her yıl seliştirişlerini köydük. Yani köpnün seliştirme derecesi köprak, yani much'ninki more degendek. En yukarı derecesi most degendek. Okay? Little'ninki less, mesela little degen az bo'lgan bo'lsa, less degen texim az degen gap qo'y. Least degen en az degen gap qo'y. Many'ninki more seliştirmesi. En yukarı derecesi most. Onunki few'ninki selishtirmasi fewer, eng yuqorisi fewest. Good'ninki better, eng yuqorisi best. Bad'ninki worse, eng yuqori darajasi worst deganda. Malani bo'lsa bo'ldingiz yetarlik hisob qilmaysiz arkadaşlar. Bo'z o'zingiz qaytib bir og'zaki o'qib chiqsangiz texi yaxshi. Okay? Jumla rasmlarni selishtiribchi. Xo'sh, unda biz müşahid qılaylı yazmış ağzaki məşqini endi yazmış məşqlər kəsab qarana written exercises, yani yazmış məşqlər deyil. A. Complete these sentences using much, many, less or fewer. Tövəndiki cümlələri much, many, less yoki fewer larni işletiş arqalığında to'liqlan degan gap bu. Okay? Qarang, number 1 men ishlab bermay qolgan o'zingiz ishlaysa, I haven't got any pens. Mende hech qanday qalam yo'q degan gap bu. Ya'ni menda azroqmi? Qalam yo'q deydi u. Okay? I haven't got bizning either deydi. Degan gap bu. So'alning talabi nima deb so'raganda bizdan much, many, less yoki fewer larni qo'yingmi boshqalar deganda. Qarang. Yana bir qatim deydi birinchi jumlani qarang. I haven't got any pens. Menda hech qanday qalam yo'q deydi. Azroqmi qalam yo'q demak shu qalam. Qarindosh qalam bor bu. Desa birisi, yana birisi qo'pib I haven't got bizning either dedi. Bu yerga sizcha muchni qo'yamdi. Yo'q. Much degan sanog'i bo'lmaydigan so'zlarga ishlatiladigan ko'p degan gap. Qalam deganda sanog'i bo'ladi. Much bu yerga kelmaydi demakchi. Many'ni ishlatsak-chi masalan I haven't got many either. Okay, naq bo'ladi ekan. Demakchi o'g'lim asli berilgan jumlani masalan menda azroqmi qalam yo'q yoki qalam qolmadi degan gapni unda o'ylasangiz yana bir odam qo'pib mendami jix yo'q desa toza mos keladi-ku, bu chakvasidir-ku bu gap, logikaga mantiqqa uyg'un-ku. Bir odam menda azroqmi qalam yo'q desa siz qo'pib mendami jix yo'q desangiz logikaga uyg'un-ku. Mishada qanday many bo'lsa to'g'ri bo'ladi demakchi. Unda asal less yoki fewerlarchi hargiz to'g'ri kelmaydi. Less degan sanıqıl bo'lmaydigan ismlarga ishlatilgan azroq degan gap. Fewer degan sanıqıl bo'ladigan ismlarga ishlatilgan azroq degan gap. Bundan bu yerga azroq deb masalan sanıqıl bo'ladigan ismlarga ishlatilgan fewer kelam aşı ehtimollik bormi? Hargiz yo'q. I haven't got fewer either demaymiz. Chunki birinchi so'zligicha odam menda azroqmi yo'q degandi. Unda olgandan keyin ikkinchi so'zligicha odam mendami ko'p emas desa to'g'ri bo'ldi-ku. Demakchi faqat to'g'ri keldigini many. Agar nahayat majburlab turib fewer deganmi bo'ladi-ku desangiz, shu holatdami qanday fewer kelmaydi bu yerga. Chunki gap qo'lashmaydi, chak bosmaydi demakchi. Birinchi odam menda azroqmi qalam yo'q deysiz, davosiz qo'pib mendami azroq yo'q demsiz. Yo'q, mendami azroq yo'q demaysiz, balki mendami ko'p emas desangiz to'g'ri bo'ldi-ku. Okay? Gapimni tushundingiz. Buni bo'lsa bir tahlil qilib o'zingiz yana ayrim. Mana bu kelishsangiz ishlab keta olasiz. B mashq keldik. Deb qo'yay yana birisi. A'ninki agar mujmal bo'lib qolsa, demakchi o'zingizning to'g'ri xato yoki xato ishlaganligingizni bilmay qolsangiz qanday? Eng yaxshi usul shu videoning tagida inkas yozgan yoki inkas yozgan tariqada qoldirib qo'ysangiz, mana savollarning javobini men to'g'rilab beraman. Okay? Xo'sh, B
degan ma'noga keldik. Answer these questions. Masallarga javob beringlar dedi qarang. Example'da. Have you got any coffee? Sizda hozir qahva bormi degan gap bor. Javob I haven't got much coffee. Menda ko'p qahva yo'q deydi. Deb bo'lib I've got very little. Menda nihoyatda oz bor deydi. Much, very little deganlarninki sanig'il bo'lmaydigan narsalarga ishlatilgan ko'p, much degan ko'p, very little degan nihoyatda oz bor. Ekanligini bilasiz-ku, okay? Yana bir savolda have you got any biscuits? Sizda hozirroq pryanik bormi deydi yoki pecheni bormi? Desa javob I haven't got many biscuits. Deb bo'lib I've got very few debdi. Demak, obya much coffee, very little deydi, amiyada many biscuits, very few deydi. Bu sanig'il bo'ladigan, bo'lmaydiganlarga bog'liq, o'sha tilga ilinayotgan ismlarninki. Tafsilotini men tushundirmayman, obya bakchiq tushundirib bo'ldim, okay? Undan so'ng birini ishlab bermay, qolganini o'zingiz qilib qoldi. Qarang, number 1. Have you got any jam? Jam degan murabbo degan gap bu. Yoki qiyam. Okay, sizda hozirroq qiyam bormi yoki sizda hozirroq murabbo bormi degan gap bu. Men nima deb javob bermay, sanig'il bo'lmaydiganligi uchun men jam degan narsani, shuning uchun men coffee degan bu jumlaninkini o'rnak qilsam bo'ladi qarang. I haven't got much jam. I've got very little. Okay? Men jamning deb, men sanig'il bo'ldigandan birini deb beraya, ishlab beray, qolgan o'zingiz ishlang. Number 3. Have you got any oranges? Sizda hozirroq apelsin bormi degan gap bu. Bu sanig'il bo'lgan narsa. Shuning uchun men biscuitsninki misolini o'rnak olsam bo'ladi-ku. I haven't got many oranges. I've got very few. Okay? Xo'sh, qolganini o'zingiz ishlaysiz. Nasa abay deganga o'xshash qandaq, agar xohlasangiz ishlaydiganlaringizni. Shu videoning tagidagi inkasga qoldirgan yerga qo'yib qo'ysangiz javobingizni men to'g'rilab beraman. Okay? See, mashq keldi qarang. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar degan gap bu. Example'da bunday qarang. I've got some coffee. Menda hozirroq qahva bor degan gap bu. Deb bo'lib, I've got more coffee than you have. Menda bor jiqroq qahva sizda borga qaraganda deydi. Ya'ni menda sizda borga qaraganda jiqroq qahva bor degan gap bu. Okay? Ndasa men birini ishlab bermay qarang. Ma birinchisini I've got some soap. Bir odam deydi, menda hozirroq sopim bor deb. Esingizda bor, sopini sanig'il bo'lmaydi. Albatta Uyg'urchada bir sopin, ikki sopin deymiz. Inglizchada one soap, two soaps demaymiz. A bar of soap yoki two bars of soap deydi. Miqdori bilan ifodalaymiz. Demakchi sanig'il bo'lmaydiganligi uchun buni sanig'il bo'lmaydi deb muomala qilishingiz kerak demakchi, men boshqa narsa demoqchi emas. Qarang, misolga o'xshash tuzsam bu jumlani. Ya'ni I've got some soap desa bir odam men nima deyapman? I've got more soap than you have. Menda sizda borga qaraganda jiqroq sopim bor deb tuzayotganman bu. Okay? D qarang, qolganini o'zingiz ishlaysiz. D. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar dedi. Examples qarang. I've got some coffee. Menda hozir qahva bor. Desa, I've got less coffee than you have. Menda sizda borga qaraganda ozroq bor dedi. Deb bo'lib, I've got the least. Menda eng ezi bor dedi. Yana bir misol, I've got some biscuits. Menda ozroq pecheni bor dedi. Pechenlar bor. Desa, yana bir odam qo'yib, I've got fewer than you have. Deb bo'lib, I've got the fewest dedi. Nasıl moşu ikkisini o'rnak qilib turib, men birdan ishlab beray. Coffee degan sanig'il bo'lmaydi, biscuits degan sanig'il bo'ldi. Nasıl men bu masalda bir sanig'il bo'lmaydigan, yana bir sanig'il bo'ldiganni ishlab beray. Qarang, number 1 sanig'il bo'lmaydi, jam. Ishlab qo'y. I've got some jam deb ishlab bermay qarang. I've got less jam than you have. I've got the least. Sanig'il bo'lmaydiganligi uchun shunday bo'ldi. Sanig'il bo'ldigan potatoeslarga qarang. Yangi yo'llar degan gap men barangilar. Qarang, asli berilgan jumla I've got some potatoes. Mening tuzaydiganim I've got fewer than you have. I've got the fewest. Okay? Xo'shindansa, qolganini o'zingiz ishlang, cho'qim astoydil muomala qiling, men sizni astoydil muomala qildirimingizga ishonaman, chunki ingliz tili sizga jiqroq lozim. Okay?
Manga lazım buluşup qaraganda qanda sizge jiqraq lazım. Shundaqmi? Okay, thank you very much. Unda biz see you tomorrow qilaylik. Hozircha xayr xo'sh. Thank you very much. Bye bye.